Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bugun sizlarga Jizzax shahrida joylashgan Yevroaboy hamda Sentraboy do'konlarimizda aksiya narxida sotilayotgan aboylarimiz haqida batafsil ma'lumot bermoqchiman. Yevroaboy hamda Sentraboy do'konimizda narxi 120 ming so'mdan 420 ming so'mgacha bo'lgan mehmonxona, oshxona, yotoqxona, bolalar xonasi, xullas barcha turdagi xonalarga tushadigan 5000 xildan ziyod chiroyli hamyonbob aboylarimiz mavjud bo'lib, aziz mijozlarimizni o'ylagan holda eng qiziq joyga o'tamiz. Do'konimizda aksiya narxida sotiladigan aboylarni endi sizlarga ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu xonadagi sifatli, chiroyli ko'rinishga ega Italiya va Turkiyada ishlab chiqarilgan barcha turdagi xonalarga tushadigan aboylarimiz asl narxi 270 ming so'mdan sotilgan. Hozirgi kunda mijozlarimizni o'ylagan holda aksiya narxida barchasini 230 ming so'mdan qilib qo'ydik. Bunaqa aboylar, bunaqa narxga bilmadim. Juda ham mana ko'ringlar, juda ham chiroyli ko'rinishga ega, barcha turdagi xonalarga tushadigan mana Turkiyada ishlab chiqarilgan, Italiyada ishlab chiqarilgan barcha mehmonxona, oshxona, bolalar xonasi, barcha turdagi xonalarga tushadigan aboylarimiz aksiya narxida 230 ming so'm. Aksiya narxida sotilayotgan aboylarimizdan tashqari do'konimizda O'zbekiston, Germaniya, Italiya, Turkiya, Rossiya, Xitoyda ishlab chiqarilgan aboylarimiz ham mavjud. Barcha turdagi xonalarga narxi 120 ming so'mdan 420 ming so'mgacha bo'lgan aboylarimiz xohlagan xonalarga, xohlagan aboylarda, xohlagan ko'rinishda aboylarni sotib olsanglar bo'ladi. Do'konimiz manzilini endi tushuntirib o'taman. Ko'cha quyosh, shuning uchun achki taqib oldim. Aybga buyurmaysizlar. Birinchi do'konimizni, ya'ni Yevroaboy do'konimizni manzilini tushuntirib o'taman. Jizzax shahar, Sharof Rashidov shoh ko'chasi, Oron bozoriga kirib kelish katta chorrahani ro'parasida Yevroaboy do'konimiz. Ikkinchi do'konimiz, ya'ni Sentraboy do'konimiz, prospekt tugashi katta chorraha Oron bozoriga kirib kelish Sentraboy. Barcha mijozlarimizni do'konlarimizda kutib qolamiz.